Assalamu alaykum Rustamaka. Yaxshimisiz? Qalaysiz? Yaxshimisiz? Rahmat. Endi o'zbekcha gapirsak bo'ladimi? Albatta. Hurmatli do'stlar, oldinda ajoyib bir inson, professional ijodkor, juda ham bir zo'r har tomonlama talant desa ham bo'ladi, chunki siz ashulalaringizni eshitib hamisha maza qilaman. O'zbekistonliksiz, bundan ham faxrlanaman. Do'stim Rustam aka, bu inson ismi Rustam aka Samarqandiy, Amerika Qo'shma Shtatlariga. Hoji Mamedov. Lekin bizda nimagadir taxallusimiz Samarqandiy, bu yerda qo'yishganda ishlab qo'yish, to'g'ri. Do'stim Rustam aka, bizda mana o'rtoqlarimdan birga YouTube'da shunaqa bir kanal ochdikki, Mr. Otabek TV degan. Ushbu kanalning eng asosiy maqsadi O'zbekiston yoshlarini, bilamizki O'zbekiston yoshlarida juda ham katta potensial bor. Mana shu potensialni to'g'ri yo'nalishga, ya'ni jahon adabiyotini o'qishga, chet tillarini yodlashga va ayniqsa ingliz tiliga bo'lgan e'tiborini ko'proq qaratmoqchimiz. Mana shu yoshlarimizga qanaqa tilaklaringiz bor? Yoshlarimizga tilagim endi hozir biz baribir xohlaymiz, xohlamaymiz 21-chi asrda yashaymiz. Yoshlarimiz o'sha ingliz tili davlat tili hisoblanadi. Baribir o'rganish kerak bo'ladi. Ingliz tilini ko'proq o'rganishsin. O'sha dunyoviy ilmlarga intilishsin. Men shaxsan shuni tarafdormanki, o'sha bo'yicha potensial bor deydi. Mana shu o'zimiz Nyu-Yorkda ham ko'p yoshlarimizda juda zo'r potensial bor. Mana Umidjon bizimiz. Jahongir Ismoqash. Dilshod Turizamiy. Yana bu yerda Dilshod Rajab bor. Qo'shiqchilarimiz bor, ko'p san'atkorlarimiz bor. Endi man san'atkor sifatida aytyapman. Ha, to'g'ri. O'shani ham, misol uchun o'shalarni ham xohlardimki, o'shalar ham ko'proq intilsin. Ingliz tilini o'rganishga, dunyoviy ilmlarni chuqur o'rganishga, adabiyotimizni, o'zimizni adabiyotimizni o'rganishga. Milliy va jahon. И shuni mavzuda dunyoga chiqarishga harakat qilamiz. Mani maqsadim bizani misol uchun shu o'zbek san'atini dunyoviy maqsadga chiqarish. Bilmayman qancha man xudoy xohlasa bo'ladi, xudo xohlasa bo'ladi. Lekin mana shu narsaga harakat qilyapman. Kelish narsani aynan hozir boshlaymiz. Qani bizni do'stlarimizga bitta jonli ijrodan aytib bersangiz, chunki bilamanki siz umuman fonogrammaga hamisha qarshi bo'lib kelgansiz. Eng qarshi odamman men fonogrammaga. عجب نازنین کدیر سانی مبتلا سیمن عجب نازنین کدیر سانی مبتلا سیمن چیکی بخنج رو فراقین ده درد و غم لره آشنا سیمن ایتاد من Katta rahmat aka, ishlaringizga omad. Mana shunaqangi ijodingizga, ijod san'atingizga san'at qo'shilib, sizga muvaffaqiyat. Sog' bo'l, sen ham xudoyim, o'ylagan niyatlaringga yetkizsin. Bu aytganingdek, tez kunlarda yaxshi joylardan bir kelinchak senga ham xudo ato qilsin deb bizga kelib xizmat qiling. Xudo xolasa. Rahmat aka. Rahmat. Sog' bo'l, rahmat. Mr. Otabek TV kanalida ko'rishganda, ko'rishguncha. Xayr.